yaşamız. Yaşı keyfiyet süzlerken ulaşamaz. MTV Show, MTV Show, MTV Show. Assalamu aleyküm aziz yurttaşlar. MTV kanalıda bizni arzığı paylaşıp durganlar. Xonadoningizda yana MTV Show ko'rsatuvi Kamina Kamtarin hamda xalqimizning sevimli san'atkori Doston Obaydullayev sizni xizmatingizga hamisha muntazirmiz. Rahmat, O'tkir aka. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, yurtimiz mehmonlari. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Yurtimiz mehmonlari deb bilasizmi nimaga aytayapman? Xo'sh. Yurtimizda hozir turizmni rivojlantirish juda ham albatta jadal yo'lga qo'yilyapti. Yo'lga qo'yilyapti. Shuning uchun bizni tomosha qilib o'tirgan balkim o'sha mehmonlar. Yurtimiz mehmonlari ham juda ham ko'p O'zbekistonda. Albatta. Shuning uchun endi bizdan tushunishmayotgan bo'lishi mumkin tilimiz yo'q. Bizni ko'rayotgan chet eldan kelgan sayyohlarimiz albatta tarjima orqali ko'rishyapti hozir. Ha, tarjimadan so'rashyapti. Bu kim? Bo'yi balani desa, bu O'tkir Muhammadxo'jayev. Ha, o'shanisi eng zo'ri deb. Ha, zo'r yigit. Gap yo'q. Assal yigit deb. Yonida kim mana shapka kiyib olgan desa, u estradamiz yulduzi Doston Obaydullayev. Mashinadaligidan qo'shiq aytadi. Siz bilan men maqtashyapti hozir. Yaxshilab tushuntirib qo'yasizlar, o'rtoq tarjimonlar, iltimos, maylimi? Kecha sayyohlar deganga esimga bir narsa keldi. Mana bizni o'zbek millatida Dostonjon. Sevgi, muhabbatni izhor etish ozgina ibo hayo pardasiga o'ralgan. To'g'rimi? Hech kim shunday eshikni ochib beradi. Masalan, sevaman demaydi-da. Juda uzoq vaqtlar kerak bo'ladi. Albatta, albatta. Kecha Afrika xalqlarida ham shunga o'xshagan bir narsani o'qib qiziqib qoldim-da. Afrikada ikkita sevishgan, ular ham bir-biriga so'z aytish shartmas ekan. Bir tovoqdan ovqat yesa, bir piyoladan choy ichsa, shu seni sevaman degani ekan. Ha. Qarang, bir tovonali ovqat yeymiz deydi-yu. Bu ahillikni, bu yaqinlikni belgisi ekan. Qoyilmisiz? Lekin yomon tarafi ham bor ekan. U sevishganlar turmush qurgandan keyin to'yini birinchi kuni nikoh oqshomini ertasiga bir oila bo'lib bir yotoqxonaga kirgandan keyin kuyov kelinni ikkita oldi tepadi ichini bir urib sindirishi kerak ekan. Voy, shoti chatal ekan. Bu mehr bilan bir tovoqdan ovqat yeb sevgi izhor qilganing qattayu, to'y ertasiga kirib bir urib ichini sindirganing qattay. Nima sindiradi o'zi? Bilmayman, odat ekan. Ha, bizda haligi anu mashinadan tushganda oyog'imda bosib qo'ysa. Yashang. Anaqa bo'ladi-yu. Ha, o'sha ularni sindirish. Yo'q, bizaniki yaxshi, qattiqroq bosursa kelin. Oy, dedi-yu, bo'ldi, o'tib ketadi bir pastirib. Lekin voy, sindirish lekin juda ham bir qo'pol narsa ekan lekin. Qo'y. Muhabbat, sevgi, mehr qay darajada, qay yo'sinda izhor etiladi bizga? Qorong'u qaysi millatlarda, qaysi xalqlarda, lekin bizni O'zbekistonimizda MTV shouni ko'pchilik oilaviy bo'lib o'tirib bitta televizordan tomosha qilishadi. Ana shuni o'zi bizga berilgan mehr, bizga bildirilgan muhabbat bo'lsa ajabmas. To'ppa to'g'ri O'tkir aka. Biz ana shunday mehr muhabbat ila MTV shouni boshlaymiz. Marhamat. Xo'sh. MTV shouni boshlab oldik. Bizning kayfiyatimiz a'lo. Sizlarga ham oqshom xayrli va kayfiyatinglar yuqori darajada bo'lishini tilab qolamiz. Semirib ketgan odam Doston qanday ossamikin deb kallasida aylanaveradi. To'ppa to'g'ri. To'g'rimi? Sal erkak kishida qorin chiqib qolsa, qorin chiqib ketyapti-yo deb qo'yamiz. Mana menda ham hozir shunaqa vaziyat. Sal vaznim sal ko'payibdimi deyman, shu qana qilib ozishni o'ylab yotibman. Ana, ana. Qiziq ma'lumot bor menda. Xo'p. Dunyodagi eng og'ir odam necha kilo tosh bosadi deb o'ylaysiz? Men bir ko'rdim bir bitta ayolni, lekin kilosi esimdan chiqib qoldi. Aha. Haligi katta krallada ko'tarib mashinaga olib, hali kasalxonalarga olib borib, mana shunaqa qilib yurishganini bir ko'rsatuvdi bir televizorda. Ha. Shuni ko'rib qolgan. Dunyodagi siz ayol kishini ko'rgan ekansiz. Dunyodagi eng og'ir odam Meksikada yashaydi. Xo'p. Ismlari Juan Pedro Franco. Xo'sh. Juanjon. Juanjon. O'zimizni Husanjonga o'xshagandek-da. Juan Pedro Franco bilasizmi necha kilo tosh bosadi? Necha kilo? 590 kilo. Endi 590 kilo odam qanday bo'lish kerak? Bu divan, bu stullar tosh bera olmasa kerak u kishiga. Lekin Juan Pedro Franco juda irodali yigit ekan. Bir ozmasam bo'lmaydi endi deb ayollarga yoqmayman. Bunaqa to'laligimdan deb bir harakat qilganda 140 kiloga shartta ozib qo'ya qoldi.
140 kiloga olsa ham baribiz. O'shanda ham 400 nechidir kilo bo'ladi-da baribir-a? 400 kilo deng endi masalan 400 kilo, voy dahshat bari. 50 kilo bo'ladimi, qancha bo'ladi, xudo bilsin. Dahshat. Lekin harakat qilsa ozar ekan odam. Lekin 140 kiloga ozish ham o'zi emas, o'tkir ekan. 140 kilo. 1 kiloni o'ylang, 1 kiloni. 140 kilo mandakadan 1.5 ta-da. Shunaqa-da. Sizdekidan 2 ta. Xo'sh, mayli. Kim qanday yo'sinda ozadi u har kim o'zini ko'nglini ishi, lekin ortiqcha vazn ortiqcha kasalliklarni keltirib chiqarishini menimcha yosh bola ham biladi. Harakat qilish kerak, nafsni tiya bilish kerak. O, chiroyli gap gapirdim-a? Chiroyli bo'ldi. Chiroyli gap. Sihat tilasang ko'p yema, obro' tilasang ko'p dema degan xalqimizda yaxshi bir maqoli bor. Dostonjon, amal qiling. Zo'r, zo'r, zo'r. Yaxshi, bugun yaxshi tayyorgarchilik qilib kelibsiz lekin o'tkir aka. Yo'q. Ha, zo'r, zo'r. Yo'q. Har doim yaxshi tayyorgarchilik qilaman. Yo'q, o'zi zo'ru. Bugun undan ham yaxshi bo'libdi-da. Ha, ma'lumotlarga qoyil qolyapti. Chiroyli kelyapti-da haligi maqollar bilan keltirib tashlayapsiz-da hammasini. Ertalab turib hammamiz ishga boramiz doston. Xo'sh. To'g'rimi? Ishga bormasligingizga nima sabab bo'lishi mumkin? Kasal bo'lib qolishingiz mumkin, tobingiz yo'q bo'lishi mumkin. Har xil sabab bo'lishi mumkin. Uyda biron bir muammo chiqib qolsa ham ishga bormaslikka sababdi, ha? Siz xo'jayin kechirasiz, uy nomli qolib qoldi desiz bo'ldi. To'g'ri. Xo'jayinlar yaxshi endi, ular ham o'zbek, har holda bo'pti doston aka deydi, bormaysiz. Avstraliyada uyingizda ertalab yuvinish uchun issiq suv bo'lmasa, ishga borish, bormaslikka haqqingiz bor ekan. Ertalab turdingiz uyqudan, vannaxonaga kirdingiz, yuz qo'l yuvaman, tishimni yuvaman. Shunday ochsangiz issiq suv yo'q-da. Bo'lishi mumkin qatadir, truba yorilib ketish. To'g'ri. Agar ekraningizdan issiq suv tushmasa, demak siz ishga bormaslikka haqli ekansiz. Ana. Qoyilmisiz? Ey, bizning xalqimiz darrov chelaymiz. Darrov chelaymiz. Qo'liga qo'yib, boring, ishga pulni topib keling deydi. Vaziyatdan chiqishni bilish kerak. Issiq suv yo'q ekan deb ishga bormaslikka u bahona bo'lmaydi. Davom etamiz, mehmonlarga o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, MTV Show ko'rsatuvimizga biz bugun mehmon taklif etganmiz va mehmonga bir emas, ikkita odamni hozir studiyamizga chaqiramiz. Bu bir ahil oila, bir-biriga mehr muhabbatli bo'lgan. Ikkalovi ham muxlislarga yaxshi tanish bo'lgan. Biri estrada xonandasi Ruxshona, ikkinchisi ajoyib kliplar, filmlar rejissyori Sanjar Matkarimovni kutib olamiz. Chegaralar, chegaralar, chegaralar bormi qaysarliklaringga? Baribir, baribir sevaveraveraman seni ham menga zor. Chegaralar, chegaralar, chegaralar bormi qaysarliklarga? Baribir, baribir sevaveraman seni ham menga zor. Assalomu alaykum, Sanjar, Ruxshona, sizlarni MTV shouda ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Qani, Ruxshona xonga uzating. Rahmat. Rahmat. Yaxshi keldinglarmi? Charchamasdan. Rahmat. Uydagilar, bola chaqa, o'zbekchilik shunaqa-da. Xush kelibsizlar. Oldin bo'ling. Oldin yaxshilab hol ahvol so'rashib olamiz-da, keyin qolgan suhbatlar bo'laveradi. Shunaqa, shunaqa. Ha, sog'-salomat sizlarni ko'rganimizdan benihoya xursandmiz. Sanjarbek, Ruxshona, taklif uchun rahmat. Juda xursand bo'ldik. Ruxshona 2014-yil bo'ldimi to'yinglar? Sanjar? 2014-da? 3.5 yil bo'ldi-da. Shunda necha yilga to'g'ri? Ya rahmat. Sanjar qachon uylanganini eslamayapti, qarang. Xotira o'zicha to'q. Ismlarni ham eslab qolish kerak. Qiynalaman o'z doim. Xotira ketganmi? Xotira shu genetik bo'lsa. To'ydan keyin 3 kundan keyin Ruxshona skavorodka bilan hammamizni xotira joyida bo'lish kerak. Yo'q, men aytayotgan gapim mana bir 3 yildan oshgan bo'lsa turmush qurganinglarga hamma o'yladiki, Ruxshonani muxlislari Ruxshona va Sanjar oila qurgandan keyin mana endi bittasi xonanda, bittasi rejissyor, klipmeker, paqillatib ovozi kliplarni chiqarib tashlaydi degan fikrga shaxsan men shunday o'yladim. Siz faqat boshqa xonandalarimizga klip olib yotibsiz, olib yotibsiz. Yo'q, endi ularga aralashmaymiz do'stlar. U yog'i tirichilik. Yo, endi aytaman-da, ayollarga vaqtlari yetmayaptimi deyman-da, nimaga? Tirichilikdan ortmayapmiz shunaqa vaqtda. Bu ham hozir bolalardan ortmayapti. Endi planlar bor, kliplar olib turibmiz, xudoga shukr. Bir yilda bir marta. Ruxshona aytgina sal bo'shashib qoldimi deyapman-da. Endi turmush qurishdan asosiy maqsad bu bo'lmagan-da. Yo'q. Mana shunaqa deb o'ylovdik-da bizlar. Hozir mana endi bir oila bo'lgandan keyin, bir tan bir jon bo'lgandan keyin faqillatib
kliplar chiqsa kerak deydik. Yo'q, chiqdi bir ikkita kliplar, lekin ja unaqa. Xudo xolasa nasib qilsa shuni qaytaraman keladi. Og'riqli nuqtasini bosib qo'yib olmasa kerak, lekin Sanjarga qarab qo'ydi. Ijod bo'yaptimi Ruxshona? Rahmat, xudoga shukr. Ko'ngildagidekmi? Ha. Hozir mana klip masalasida aytadigan bo'lsak, yaqinda mana kuni kecha yangi qo'shig'imizga klip suratga oldik. Xudo xohlasa shu oyni ichida muxlislarimizga taqdim etamiz. 8-chi martga sovg'a qilamiz xudo xohlasa. Nasib, nasib, nasib. Hozir sizlar kirishlardan bir 5 daqiqa oldin doston ikkalamiz ko'rsatuv boshlayotganda bir yaxshi yangilik o'qidik-da. Mana sizlar xotira chatadiyapsiz. 2014-yilda 14-noyabrda to'yingiz bo'lib o'tgan. Ha, shunaqa bo'lgan. Ha, ma'lumot uchun sizga. Sajar o'z islomiydi, Ruxshona bilan, lekin men esimda bordi. To'ylarda qatnashganmiz, yeganmiz, ichganmiz, mo'ylovlarni silaganmiz dedik-ku, mamnun bo'lganmiz. To'yda nima xotiraga muhrlanib qolgan? Yaxshi bir voqea. Mana hozir biz doston kelamiz, ma'lumot berdikki, Afrika qabilalarida to'y ertasiga kuyov bir urib kelinni olib ikkita oldi ichini sindirar ekan, Sajar. Afrikada, Afrikada qora tanlilar. O'shanda eriligi bilinar ekan-da o'sha. Shunda keyin u xotini bo'lar ekan, bu eri deb sanalar ekan. Qo'l sinib qolsa-chi? Tishiga urilib. Yo'q, siz bir sinab ko'ring, qo'l sinamikan. Ha, haqiqatda. Yo'q, yana qo'l ko'tarilmaydi Ruxshonaga. Ha, xudo saqlasin. Endi bizda asosan esda qolgan narsa bizni paparatsiya, to'y fotoapparatlarni spichkasidan boshqa narsani eslolmayman. To'g'ri. To'yda kim o'ynadi, kim gapirdi, kim so'zga chiqdi-yu, kim qo'shiq kuyladi ko'ra olmaganmiz. Tinimsiz shu suratga tushish bo'lgan, mana shu marosimmi, to'ydan olib tashlash kerak ekan o'zi. Estalikchi. Endi shu estalik deysiz. Tarixchi. Shu estalik bo'lib qoldi-da, hammasi rasmga tushib o'tib ketdi. Shunchalik ko'p fotograf kelibdimi to'yga? Mehmonlarning har bittasi bilan bir martadan rasmga tushib chiqsangiz, uje hozir 3 soatlik. Demak, o'sha ko'zga tushadi-yu haligi, ya'ni spichka deydi-yu, ko'zga tushganda o'sha xotirani yo'qotgan deb menimcha Sanjarda. Bo'lishi mumkin. Qattim anaqani berib olganda. Shular ham ko'zga ta'sir qilganda. Xo'p. San'atkorlarimiz Ruxshona bo'lib tanilgunga qadar Toni Brekstonning qo'shiqlarini, Celine Dionga qo'shiqlariga endi hali mehr qo'yib kuylagansa Ruxshona. To'g'ri. Celine Dionda endi bilmaydigan muxlislar uchun aytib qo'yay, chet el estradasini bilmaydiganlar uchun Titanic tomonlab turib olib ashlay etadi-yu, qo'shig'ini siz ayting, men turib beraman. Qanaqa edi qo'shig'i? Every night in my dreams I see you, I feel you. Ruxshona aytadi, Celine Dion kelganmi? Rahmat. Keyin chet el xonandalarni kuylamay qo'ydingiz-a? Yo, endi kuylab turaman ba'zida. Uyda. Uyda. Oshxonada. Oshxonada. Sanjarga xavosim kelyapti. Ayolingiz, turmush o'rtog'ingiz xonanda bo'lsa yaxshi-da. Televizor ham keragi yo'q. Radio nima kerak? Teshdilik deb bo'ldi-da. Ha? Janjallashib turasizlarmi uyda, Sanjar? Yo, unaqa janjal emas, hali yaxshi ma'noda talashish, bahslashish degandek. Endi hayotda hamma narsa bo'lar ekan, bilasiz. Bo'lmasdan iloji yo'q. Kimda yo'q. Dostonlikda yo'q deysizmi? Tur mushku. Tur mush. Mush. Ro'zg'or. Ha, shunaqa-da. O'zbek milliy urf-odatlarini to'g'ri kiyapti qizlarimiz, kelinlarimiz. Bu Ruxshonaning kelinlikdan oldinmi, kelinlikdan keyinmi? Bu yaqinda mana suratga olish jarayoni bo'lib o'tdi. Uchalamiz dilsiz Navruz bayramiga, Navruz sayliga mos bir rolik bir yarashibdi bu rasmni qo'lga olganda men aytay bor ekan u qizlarimiz devordim-da o'zimiz aslida bilasizlar uchalamiz dugonalar bormiz somonimiz qo'shiqni kuyladik yaxshi ham Navruz bayrami bor ekan gapirmang yaxshi ham Navruzlar anchadan bir ko'rishmoqmi deylar dugonalar bormisiz omonmisiz kuylagan ha endi xizmatlarda ko'rishib anchadan bir ko'rishmagan bo'lsanglar o'sha shularni yetib borchiganda birligini ko'rib doston qizlarimiz, kelinlarimiz atlas, adras, milliy urf-odatlarimizga amal qilgani yaxshi, lekin turmush o'rtog'i Ruxshonani bunaqa liboslarda ko'rib, Sanjarning mazasi qochgan payt. Ko'zaki bo'lib qolgan. Sanjar, nima rasm bu? Taxtda o'tiribsizmi? Xotira chatoq. Ideya kelayotgan paytlar. Qoyil. Qayerdan topdingiz bu rasmni? Ha, hamma shunaqa deydi. Biz omborxonada sizlar haqingizda juda ma'lumot ko'p. Yaxshi, agentura zo'r. Ha. Men o'zimga ham juda ham qiziq savol. Demak, O'zbek konsert xoshida hali kliplarni ko'rikdan o'tkazish jamoasi tuzilibdi. U yerda siz ham qatnashar ekansiz. Eshim bo'yicha. Endi kliplarni o'tkazishga a'zo sifatida 15 kishini a'zo sifatida meni ham taklif qilishdi. U yerda shoirlar,
jurnalistlar, kritiklar, klipmeykerlardan faqat men bilan Yodgor Nosirov kelamizmiz. Ikki martagina hozir majlis bo'ldi. Birinchisida yig'in bo'ldi, bir-birimiz bilan tanishdik. Ikkinchisida kliplarni ko'rikdan o'tkazdik. 80% kliplarni o'tmadi. Endi hozir saviyasi pastmi? Saviya o'zi yo professional endi, darajada olinmaganmi? Saviya past, o'zi asli past. Haqiqatan saviyamiz. Saviyamiz past. Lekin vaziyatdan chiqishda hozirgi masalan saviyali kliplarni qilish uchun xonandalarni o'zi yaxshi sharoit yaratib berish kerak. Xonandalar yaxshi sharoit yaratib berish uchun o'zini topish tutishi yaxshi bo'lishi kerak. To'ppa-to'g'ri, hamma narsa mablag'ga bog'liq. Albatta, shuning uchun siham kabob ham kuymasligi uchun estetik saviyasi tushmasligi uchun biz harakat qilamiz, lekin kliplarni qoralash emas. Biz ularni qo'llab-quvvatlashga harakat qilamiz. Shuning uchun aytamiz, ssenariy shaklida olib kelinglar. Oldin mablag' sarflanmasini, shuni to'g'rilab, biz kamkostini to'g'rilab berishga harakat qilamiz. Shu sarflangan mablag' zoya ketmasin. Ha, demak, klip olinmasdan oldin ssenariysini olib kelib sizlarga ko'rsatib, ha, qanaqa olinadi, nima bo'ladi? O'shani kerak emas joylarini to'g'rilab bersangiz, unga mablag' ham ko'p ketmaydi. Xonanda klipmeyker bilan tashrif buyuradi. Prezentatsiya sifatida bizga gapirib berishi mumkin yoki yozma ravishda topshirishi mumkin. Biz uni o'sha o'rganib chiqamiz. Endi shoirlar bor, qo'shimcha so'zlarini inobatga olib o'qib chiqishadi. Azmullaxonov ohanglarni kuylanish yo'nalishi, musiqa yo'nalishi bo'yicha tekshiradilar. Biz ko'proq shu video shaklini, yani kliplarni. Xo'p, endi video shaklini sizlar o'tkazdinglar, tasdiqdan ham deylik. Aha. Keyin televideniyaga olib bordi u. Olib borgandan keyin ularni badiiy kengashdan o'tmasa nima bo'ladi? Bizdan o'tgan klip televideniyani badiiy kengashdan o'tmasligi mumkin. Bizi tashkilotimiz tavsiya bera olamiz faqat. Qog'oz berasizlarmi? Ha, tavsiya qog'ozimi, hujjat beriladi. Lekin bizdan o'tmagan klip kanaldan o'tib ketsa, uni xonandani litsenziyasini olinishi mumkin. Endi bu o'zbek kanalida chora ko'riladi. Kanal bilan bizni tashkilot hech qanaqa munosabati yo'q. Endi yana bir qiziq narsa bordi, Doston, mana xonanda Sanjar klipmeyker Ruxshona nechta kliplar olgan? Xomremi Ruxshona menga. Yo'q, yo'q, xomremi emas. Xayolingizga bir joy yomonlayotganimiz yo'q, baxtiyormiz biz. Eshitib o'tirmasizlar. Chehringizni ochib o'tiring. Kayfiyat bilan MTV showda sizlar ortalar. Qarang, Sanjar, bir xil kliplarni ko'radim, tomoshabin sifatida aytyapman. Söz boshqa, musiqa boshqali, boshqa dunyoda, klip boshqa dunyo. Ekranda ko'rayotgan voqea shunaqa, nimaga unaqa qoladi? Bu yo klipmeyker taktikasi shunaqami? Bu g'oya rejissyor, men shunday ko'ryapman degan gapi bor-ku rejissyorlar. Endi bu krizis, g'oyaviy krizis. So'zlarga e'tibor berishmagan, ma'nosini tushunishmagan yoki qayerdadir ko'rgan sujetni yopishtirishga harakat qilishgan. Albatta, mana shunday kliplarni to'xtatish uchun bizni xudsovet tashkil qilindi. Yo'q, klip deganda masalan, mana siz professional klipmeykersiz. So'z qanday bo'lsa, voqea, so'z she'rni voqeasi qanday bo'lsa, xuddi shuni videoda ko'rsatish shartmi? Yo'q. Shunchaki klipda ko'rsatilayotgan kadrlar so'zni ma'nosiga hamohang bo'lishi kerak. Hamohang bo'lishi. Albatta, bir-birini g'oyasiga qarshi chiqish kerak emas. Masalan, nega nega degan shular ismi uchib qoldi, klip berishdi, ko'rsatishdi. Nega, nega, mendan xapasan, nega, nega. Lekin klipda xursandchilik. Qiz bolani yigitni boshqa qiz bilan, endi odatda o'sha standart sujet deymiz, o'shunaqa ko'rsatiladi. Nega, nima uchun buna qo'shiq aytyapsan? Mana ko'rinib turibdi-ku negaligi. Nima uchun qiz sandan xapaligi ko'rinib turibdi-ku klipda? Bu boshqasi bilan bahs. Qo'shiqchini ahmoqqa chiqarib qo'yish darajasi shunchalik. Qo'shiqni o'zini ham qaramagan, shuni o'zini shaxsiy nimasidan o'tkazmagan. O'zini shaxsiy ko'rigidan. Xo'p, mayli, endi kliplarni chetga surib turaylik. Mana kinolar haqida gaplashaylik. Masalan, siz film olsangiz, o'zingizni ayolingizni, ya'ni Ruxshonani bosh qahramonga taklif qilgan bo'lamisiz? O'zim olsammi? Ha. Bo'lishi mumkin. Lekin o'ylab ko'rmaganman. Lekin albatta bo'lishi mumkin. Albatta bo'lishi mumkinmi yoki masalan boshqa rejissyorlardan taklif tushsa ham, men ssenariyni o'zim o'qib chiqib, agar bunga yarashadigan, to'g'ri keladigan obraz bo'lsa, men bajonim. Yo'q, bu buni qulaylik taraflari ko'pdi Doston. Masalan, Sanjar kino olsa, Ruxshonani taklif qilsa, birinchidan bir oila bular, ikki farzandni ota-onasi, gonorar masalasi sal kamroq bo'lsa, Sanjar, mayli, shoshmaytir. Sal kamroq edi, o'ynayver deydi, o'ynatib yuboradi hali qahramonni. Keyin bemalol urishishi mumkin. Mana tomonga o'ynasa, mana tomonga qo'y. Yo'l yo'rig'ini ko'rsatishi mumkin. Qulaylik taraflari ko'pdi. Endi u yog'iga kino qanaqa chiqadi, uni bahosini muxlis deb beradi. Albatta. Kinoda tanish bilishchilik yetmaydi. Ana yaxshi gap.
yaxshi gap. Ijodda tanish bilishchilik etmaydi. Ozgina shunga ruxsat berilsa yo chegaradan tanish bilishchilik chegarasidan o'tib ketilsa, u yaxshi asar bo'lmaydi mening nazarimda. To'g'ri, to'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri o'tiradi. Mish-mishlarga qaraganda, sevasanmi meni degan qo'shuvda Ruxshonaning mazasi qochgan ekan. Bo'lganmi shunaqa voqea? To'g'ri bo'lgan. Nima bo'ldi? Ko'richak. Appendicit. Appendicit. Lekin shifoxonaga bormay o'ynayverdingiz rolingizni. Endi bilmaganman-da. Og'riq bo'lgan-ku. Og'riq bo'lgan endi. To'g'ri, klip oxirgacha shuncha endi shuncha ishtirokchi qatnashyapti, katta jamoa ishlayapti deb oxirgacha ishlashga harakat qildim. Iltimos, unaqa qilmang. Qancha jamoa bo'lishdan qat'i nazar, bir joyi ozgina betob bo'lib qolsangiz, darhol doktorga murojaat qiling, xo'p. Bizga tinchlik kerak deydi, yo Sanjar. Ha. Mana qani bir-biringizning ijodingizni qanchalik kuzatasizlar? Bir 30 soniya ichida Sanjarni 5 ta filmini aytib bera olasizmi? 5 ta kliplarni aytib bera olaman. Xo'sh, qani mayli, klipga ham rozimiz. Xo'sh, yaqin kliplardan Rayhon, Yomg'ir, Vio Marakant Muhabbat, Ulug'bek Rahmatullayev ota, otar, ota, Sardor Rahimxon ona, ana, ota ona bo'ldi. Va o'g'il to'g'risidami? Farzand haqida bormi? Farzand haqida. Chiko, Shahzoda Chiko. Nariman aka bilan birga ishlagan. Yaxshi bilar ekan Ruxshona. Sanjarni xotirasi joyida emasligini hisobga olib, bunaqa savol berdi. Uchtasini aytib bering-chi Ruxshonani qo'shuvlaridan. Kabutar. Kabutar hozir eshitganimda. Hozir eshitgan kabutar. Qovon kim? Ha, oxirgisi. Shekilli. Qanaqa? Shekilli. O'zlari klip ishlaganlar. Qayl, qayl, qayl. Bir-birining ijodini bilmasa bo'lmaydi axir. Bir oila bu, bir tan bir jon degani. Yaxshi bilishinglar kerak, biz hazil-huzul qilib sizlardan so'rayapmiz, lekin hamma ijodini bemalol aytib berishinglar mumkin. Kallani joyiga qo'yib, bir daqiqa bersak, Ruxshona ham aytib beradi, Sanjar ham aytib beradi. Ana endi Ruxshona hamda Sanjarni biz hozir MTV Show'ni markaziga taklif qilamiz sizlarni. Xo'p. Bir-biringlarga qanchalik e'tiborlisizlar? Ayol erkakka, erkak ayolga ir xotin qanchalik bir-birini yaxshi biladi, bir sinab ko'ramiz. Qani marhamat. Hop. Qatga tas. Bemalol, o'zingizlarga qulay joyga turib olishingiz mumkin. O'yinimizning sharti shundan iborat, Sanjar. Nabay. Ruxshona, Sanjarga ayollarga xos savol beramiz, ya'ni ayollarga qiziq bo'lgan savollarni beramiz. Ruxshonaga esa erkaklarga qiziq bo'lgan savollarni beramiz. Tez-tez savol beraman, imkon qadar tez javob berishga harakat qilinglar. Ha. Sanjar, botoks nima? Botoks bu yuzni qaysidir qismidagi operatsiyada. Yuzni qaysidir qismidagi operatsiya. Tarkibida inaktivlangan botulotoksin mavjud bo'lgan inyeksiya u labga, ko'zga, qovoqqa ulashgan alam. To'g'ri. Ishiradigan bor, ishiradi. Xo'sh. Ruxshonaga savol. Erkaklar ko'ylagining tugmasi qay tarafda bo'ladi? Chapda o'ngda. A, 10. 10. Aniq javob. 10. O'ngda bo'ladi. O'zidanmi yoki bu yondami? Sizdan 10 tomondadi? 10 tomondan. Navbatdagi savol Sanjarga. Moshxo'rdagi zira solinadimi, solinmaydimi? Yo'q. Solinarga, solinadi. Javob to'g'rimi? Solinadi. Aslida esa solinmaydi. Ana. Bilmadim, men solaman. Uyda kim ovqat qilatsiz? Men. Buni yeydigan yaxshiroq bizga. Xo'sh. Ruxshonaga savol. Xalpana nima degani? Erkaklarga tegishli savol. Bilmadim. Choyxonaga borib turasizmi? Xalpana. Ovqatmi bu? Yo'q. Ovqatmi bu deydi. Bilmadim. Xalpana degani ikkala uylar uchun. Erkaklar choyxonaga yig'ilib, hamma pul tashab, sochma qilingan osh xalpana deyiladi. Ha. Sanjarga. Sponj yordamida soch tarasa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo'q, siz aytib ketdingiz. Yordam bermaydi endi siz. Sponj o'zi nima? O'zi nima sponj? Bu anaqa o'sha, anaqa ekan. To'ppa-to'r. Yuzga krem qilayotganda ishlatiladigan hali gubkani sponj deydi, to'g'rimi? 2-2 bo'ldi hozir. Xo'sh, siz hisoblab turing. Sponj bu. 2-2. Futbolda ofsayd bor. Qaysi holatda ishlatiladi bu? Ofsayd nima degani? Umuman futbolga qiziqmayman. Yo'q. Umuman. Sanjar biladi, yordam bering ayolingizga. Kopta o'yindan oldin hujumchi darvoza bilan tarafga yugurib ketsa ofsayd. O'sha o'yindan tashqari holat. Tashqari holat deyiladi. Ofsayd. Ha. Treadlifting nima maqsadda amalga oshiriladi? Sanjar aka. Treadlifting? Treadlifting. Treadlifting? Nima? Men ham bilmayman hatto. Treadlifting. O'zbekcha o'qigan ekan. Treadlifting siz bilmaysizmi? Iya. Treadlifting bu yuz terisini tort,
ichilishi. A endi biz unaqalar qilmaymiz-da. Yo'q, sizga hali shart emas, lekin bilib qo'yish kerak. Ayol kishiga xos bo'lgan savol. Ertaga kerak bo'lib qoladi. Mayli. Yoshingiz katta bo'lgan. Ruxshonaga savol. Erkaklar soch nimaga oq qaradi? Siqilganda. Jiddiy javob. Siqilganda endi jahli chiqsa, asab buzilsa, bilmadim. Bu organizmni genetikani o'zgarishidan. Yo'q, bo'lsa xotinning yomonligidan. Sanjar, kayfiyatni ko'tarish uchun yoki bekorchilikdagi do'kon aylanish, bozor o'chalarga borib, g'irt bekorchilikdan qimmat butiklarni aylanish nima deyiladi? Shopping. Shopping deyiladi. Olqishlar. Uni ayollar shopping qilavergandek erkaklar ham bilib qoladi. Professional boks necha raunddan iborat? 3. 3. Yaxshi savol. 11. 11. 3, 11. Qo'ysak 14. 14 raunddan iborat. Rostdan. 3 raundlik boks bu havaskorlik boks. 12 bo'ladi chakin o'zi. Xo'p, deng, Sanjar yon bosgan arzgin, ha? 12 o'zi. Noto'g'ri javob. 2ga 2 hozir hali. Hali 2ga 2. Yana bitta Sanjarga savol. Ayollar tirnog'ini bo'yaydi. Qo'l tirnoqlarini hamda oyoq tirnoqlarini. Oyoq tirnoqlarini bo'yash nima deyiladi? Pedikür u tozalash, lekin bo'yash. O'sha. Ha, bo'yash ham pedikür deyiladi, demak. Ha. Sanjar, 3-2 bo'ldimi? 3-2. Va Ruxshonaga bitta savol. Ichib olgan haydovchini YPX xodimi to'xtatsa qancha shtraf qiladi? Bu qanday bilan? Bilmayman. Bu qiyin savol deb u. Sizga qiziqtiradi-ku. Yo'q, xo'p, o'shani ushlagan nima deydi o'zi? O'shani bilmaysizmi bo'lsa? Provez bering deydi. Ayo, provez bering. Sanjar, hech ichib rulga o'tiradimi? Yo'q, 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 yo'q. Umuman ichmaydilar. Mana bugun ko'rsatuvdan keyin ichib o'tirib ko'rsa, qani YPX xodimi nima deydi? Bilib olasiz. Kulab ko'ring dedim. Ha, kulab ko'ring deydi, to'g'ri gap. Javobi bormi? Javobi menda yo'q. 1 million 700 ming ishtirof qildi. Chunki ichib pishgan odam biladi-da. Yo, yo, yo. Yo, unaqa emas, lekin bilaman men. Ha, endi qonun qoidani bilish kerak. Qonun qoidani bilish kerak. Sanjar baribir oila boshlig'i, o'shaning uchun mana yutdilar mana erkak kishi. Yutdi. Tabriklaymiz. Qarsak, qarsak. Mayli, Sanjarning qo'llarini yaxshilab siqib qo'ying. Ha? MTV show ko'rsatuvi nomidan qimmatli vaqtlarda emasdan kelgan ikkita ajoyib ijodkorimiz, yosh oila, ikki farzandning otasi Sanjar Matkarimov, ikki farzandning onasi singlimiz Ruxshona ajoyib estrada xonandasiga barcha tomoshabinlar nomidan kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Xush kelibsiz. Ana endi sizlarni shunday qo'yib yuborardik, bilamiz shoshib turibsizlar, uyingizlar, farzandlar oldiga borishlar kerak, lekin Sanjar aka bitta ruxsat berasiz, Ruxshonadan bitta qo'shiq eshitamiz-da, biz esa tomoshabinlarning oldida o'tirib, birga ajoyib qo'shiqlarda bahramand bo'lamiz. Tomoshabinlarimizga esa yaxshi kayfiyat. Sizlar bilan xayrlashamiz keyingi ko'rsatuvlargacha. Ungacha o'zingizni ehtiyot. Ruxshona barcha. Siz bilan birga intuition, intuition, intuition. Siz bilan birga. Шумные улицы, тесные города, воздух заряженный дымом, небо обуглится, скроется в никуда. Люди, бегущие мимо, ты не услышишь крика о помощи. Время в большой цене. Стены огней сдавят виски сильней. Обернись, мне не встать без твоей руки, не услышать биение сердца. Согреться. Белым по осени значит уже зима. Может, никто не заметил, лавка причесанный город сошел с ума. Стал самым скользким на свете. Ты не услышишь крика о помощи. Время в большой цене. Стены огней ставят виски сильней. Обернись, мне не встать без твоей руки.
yetmeyecek mi?